Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xullas, kamerani monstrini olib keldim, qaranglar, bu kamerani qaramiz. Qaraymiz, do'stlar, mana monster. Akalarni qaranglar, mana qarang, Boburxon. Aka, buni qarang, monster degani nima degani? Bu kallani ko'rasizlarmi? Mahallani nari boshidan turib telefonda gapirsalar ham bemalol qo'ni qo'shnilarni hamma yo'g'i eshitadi, xullas, akalar. 360 ga aylanadi mana. Odamni o'zi quylab yuradi, akalar. Bu ko'chakadagilar bor-u, o'ngga chapga burib qo'yaverasiz. Nima to'g'rini olib turadi, pastdagi mana borib kelaveradi. To'g' o'tadimi, it o'tadimi, odam o'tadimi, ular jangarilar o'tadimi, kim bo'lsa ular запись qilaveradi. Sim karta bilan ishlaydi, dunyoni istalgan joyidan turib boshqaraverasizlar. Chet elda bo'lsalar, aynan xullas musofirda bo'lsalar ham, gapirsalar ham, kallani ko'rasizlar, kallani kichkina kichkina deyishadi, mana kattasini olib kelib qo'ydi mana. Chino olsalar hali fura trekchilar bor-u, Amerikada, Germaniyada. Trekchi akalarimizga ham taklif qilaman. Olsalar mana bemalol gaplashib eshitaveradi. Endi, jinnisi endi, yashi. Endi qaranglar, bunisi oshib tushdi endi. Mana bu nima ichidan? Nima chiqyapti ichidan? Ichidan ikkita quyosh paneli chiqyapti, akalar. Bitta bas, ikkita mana. Ha, zaryad вообще zo'r beradi, do'stlar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi ikkovsini ham qaranglar mana. Yana nimasi chiqadi? Ikkovsini ham ikkovi yonida. Bunaqa kronshteynlar bor, akalar. Ye, kamigachi, kamiga to'xtab turing, ketib qolmay turing. Kamiga mana 32 talik original chip bor-u, SanDiskdan. Shundan qo'shib beraman, akalar. Narxini eshitib jinni bo'lib qolasizlar ular. Narxi 1 million 250 ming so'm bas. 1 million 150 ming so'mga berib yuboraman shuni. Доставка ni ham mutlaqo bepul qilib beraman. Chipini ham qo'shib beraman, telefonlarga o'rnatib, ishlatib, kelgandan keyin berib yuboramiz. Aloqaga chiqaverasiz.